Rahmat, rahmat. Mana shu davramızda, faizli davrada o'tirgan barcha qadrli ustozlarimizni oldida hammamiz boshimiz yerga tekkuncha ta'zimdamiz. Ilohim umrlari ziyoda bo'lsin. Bugun men hozir mana meni o'ng tomonimda o'tirgan meni padari buzrukvorim, ham otam, ham ustozim. Hamisha baxtimga sog' bo'lsinlar, salomat bo'lsinlar. Va bugungi kunda ijodkor sifatida, ijod maydonida ot choptirishimda ham aynan otamni menga berayotgan o'sha ilhomlari, hozir mana shogirdlari ham aytib o'tishdi. Motivatsiya beradilar deb. Xullas, otamdan bir ijodkor uchun kerakli bo'lgan jamiki ma'naviy ozuqani olaman. Ilohim baxtimizga sog'u salomat bo'lsinlar. Biz shogirdlarga, farzandlarga o'rnak bo'lishda davom etavering. Otajonim, takrorlashdan hech qachon charchamayman. Sizni juda ham yaxshi ko'raman. Ana. Mana shunday bayramlarni boriga shukr. Yana bir bora barchangizga bayram muborak bo'lsin.